Voy dod, uy emas, naqd saroy. Shunaqa uyda yashashni xohlagani bitta layk bosib ketinglar, hammamizga nasib qilsin. Nafaqat uyga mehr berilgan, eshiklarga ham alohida mehr berishdiki, buni turishini qaranglar, qarab ko'zingiz qamashadi ya. Yo, bular eshik emas, naq san'at asari. Aka, assalomu alaykum. Bularni o'zlaring qilganmisizlar rostdan? Ha, o'zimiz 100% o'zimiz tayyorlaganmiz bu eshiklarni. Eshiklarimiz крашеный variantda, neoklassika uslubida tayyor bo'lgan eshiklarimizga 3 yildan 5 yilgacha 100% garantiya bera olamiz. Aka, buni qiziq joyi, narxlari nechi puldan? Bularni narxi minimum 100 dollardan boshlab 300 dollargacha 1 kvadrat metrini xohlagan dizaynida, xohlagan rangida tayyorlab bera olamiz. MDM eshiklarni har xillaridan bor. Bor, 2000 ga yaqin dizaynda eshiklarimiz bor. Aka, faqat sizlar eshik ishlab chiqarasizlarmi? Yo'q, biz MDF sohasiga oid добор lar, MDF zina, shu MDF декоративный panellar, MDF ga oid har turdagi dizayndagi narsalarni tayyorlab beramiz. Gap yo'q. Kimga shunaqangi ziyo eshiklar kerak bo'lsa, Instagram sahifalariga obuna bo'ling yoki quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. Bu videoni uyini eshik qildirmoqchi bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'ying. Ketdi.